assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim assalomu alaykum hurmatli talabalar psixologlar men e, shunday bir qarorga ke keldimki ke, bilimlarimni yillar davomida leksiyalar qilib sizlarga tushunchalar bersam vaqtim yetmaydi shuncha ko'p bilimlarga ega ekanman men psixiatr psixoterapevt psixologman qirqdan ortiq kitoblar muallifiman va sizlar uchun psixologiyani o'rganish tekin darslarini paydo qildim va har kuni sizlarga psixolog darslarini taqdim qilib boramiz hurmatli talabalar balki biz bilan hamkorlik qilmoqchi bo'lgan institut o'qituvchilari biz bilan birga bo'ling va mana shu leksiyalardan qandaydir bir xulosalar yangiliklar olsangiz bizga yozasiz degan umiddaman şahs. va bugungi darsimiz shaxs inson shaxsiyati va shaxs haqida mana inson dunyoga keldi u shaxsmi yo'q u shaxs emas qachon u shaxsga aylanadi umuman shaxs tushunchasi nima shaxs degan so'zni de. siz qanday tushunasiz shaxs tushunchasi nima uchun inson o'z umrini tikdi aytaylik inson inson bu dunyoda nima uchun yashayotganligini bildiradi xarakter esa qanday yashashini bildiradi shaxs mana shu dunyoda qaysi yo'nalishda yashashni tanladi uni yo'nalishi shaxsiyati pul imkoniyat um, bir yaxshi yashash yo'lidami o'sha insonni shaxsiyati oila chegarasidami oila qadriyati oila ichki imkoniyatlari faqat o'sha bilan o'zini shaxsiyatini belgiladimi yoki bu diniy yo'nalish bo'lib uning shaxsiyatini uning fikrlash tizimini uning qadriyatlar tizimini egalladiki dini, e'tiqod ma'rifat tizimi egalladimi mana shu uning shaxsiyati insonni nima uchun yashashi uni shaxsidi insonni nima uchun yashash yo'lidagi nima uchun yashash yo'lidagi qanday yashashiga sababchi bo'lgan munosabatlar tizimi uning xarakteridir mana inson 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 o'ziga munosabat bildirdi va aytdi men yaxshiman dedi men yomonman dedi bu o'ziga munosabati endi insonni pulga munosabati pul qo'lni kiri dedi yoki pul imkoniyat dedi insonni oilaga munosabati oila menga kerak dedi va oilani birinchi o'ringa qo'yaman dedi insonni jamiyatdagi o'rniga munosabati jamiyat menga e, imkon bergan jamiyat menga kuch bergan jamiyat yaxshi jamiyatga ishonsa bo'ladi degan xulosaga munosabatga keldi va jamiyat yaxshi degan tushunchani paydo qildi insonni hayotdagi har bir jabhaga o'z munosabati asosida qanday yashashini qanday munosabat bildirishini qanday reaksiya qanday sxema miyasida shakllantirgani bu uni xarakteri deyiladi <laughs> buni xarakteri qanaqa xarakterlar bor o'zini yaxshi ko'rmaydigan xarakteri bor ekan halii faqat pulni o'ylayverar ekan shunaqa xarakterli odam ekan oilasini tashlab qo'ygan odam ekan faqat ko'chani yaxshi ko'radigan odam ekan pulni umuman hech kimga bermas ekan o'ziga ham ishlatmas ekan oilasiga borsang judayam bolalarini urib tashlar ekan bu insonni xarakteri qanday yashayapti va nima uchun yashayotganligi bu uni shaxsiyati hisoblanadi xarakterga bugun ko'p kirmaymiz biz bugun shaxsiyat haqida shaxs tushunchasi haqida ko'proq gapiramiz inson inson tug'ilgan zahoti u hali shaxsga aylanmadi demak men bugun xarakter degan tushunchani mana bunday o'chiramanda endi hozir man sizlarga bir rasm chizib yana ham tushunarli bo'lishi uchun ko'rsatib beraman mana qarang hozir men bitta moshinani rasmini chizdim aytaylik bu moshinani xarakterlik xarakterik xususiyatlari judayam ishonchli mana shu moshinani ichiga issiq kirmaydi sovuq kirmaydi juda judayam o'ziga ishongan mana bu yerda motorini ot kuchi judayam baland kuchi ko'p aytaylik u tiko yoki u mercedes yoki u tok bilan ishlaydi quvvatni benzindan oladi gazdan oladi yoki aytaylik elektr quvvatidan oladi bu uni xarakteri xarakter mana shu xarakteri bilan mana shu xarakteri bilan mana bu joyga Mercedes o'ziga ishongan odam u o'zini mana shu xususiyatlari ya'ni balonini yamalgan emas, tashlandiq emas yangiligi uni gapira olish xususiyati u maqsadiga irodaviylik xususiyati yoki motorini xususiyati o'zini top toza tuta olish xususiyati e, yo'lda e, birovlarga haligi e, yo'ldagi loylarni chaplab o'tib ketmaslik ma'naviy xususiyatlari aytaylik diniy e'tiqodi ya'ni ko'chada mana mana shu moshina ketyapti u e, e, bilgan din o'sha yerda yotgan e, kuchuni yoki nimani bosib o'tmay o'tib ketmaydi chunki uni dini bunga noto'g'ri bu ishing noto'g'ri deydi de, atrofdagilarga o'sha moshinasida joy bo'lsa olib ketish xususiyatiga ega chunki yordam berish ehson berish yoki zakot berish xususiyatlariga ega mana shu moshinani qandayligi buni xarakteri endi qayerga borishi qayerga borishi Ө, bu uni nima uchun ketyapti shaxsiyati mana bitta odam to'g'ri ketyapti endi bitta boshqa bitta moshinacha bilmayman qanaqa moshinani chizdim moshinacha moshinacha ma shunaq qayerga -qa ketayotganini o'zi bilmaydi qarang qayerga ketayotganini o'zi bilmaydi va bir joyga bordi mana buni mana shu nima uchunligini bilib o'ziga foydasi bo'lmadi ya'ni shaxsiyati boshqa narsani qadrladi o'zini ikkinchi o'ringa qo'ydi boshqa narsani qadrladi undan keyin jamiyatdagi boshqa narsaga chalg'ib ketdi va hokazo o'zi qoniqmadi o'zidan jamiyatni qoniqtirishga yoki boshqaga umrini qadriyatini sarfladi bu uni shaxsiyatidir mana bu endi sizlarga xunuk tushuncha bo'lsa ham tushuntirdim mana shu moshinani texnik xususiyatlari biron narsaga borish uchun undagi kuch irodaviylik samimiylik ochiq ko'ngillik ochiqlik qaror chiqarish qobiliyati aytaylik добросовестноsь deymiz ya'ni mehnatkashligi yoki rahimdilligi yoki o'sha insonni churtkesarligi, yolg'onchiligi dangasaligi aytaylik uni tez tushkunlikka tushib qolishi boshqalarga ishonmasligi va hokazo bu uni xarakteri va mana shu xarakteri bilan nima uchun yashayotganligini bilishi buni shaxsiyatidir shaxsiyat motivdan <gın> kelib chiqadi demak shaxsiyat shaxsiyat motiv nima uchun motiv nima uchun bu qarorga keldi nima uchun mana shu uchun men yashayman degan qarorga nima uchun keldi nima uni e, hayotida turtki bo'ldi, ki bu shunga keldi aytaylik 1,5 yosh bolani onasi depressiyada edi bola tashlandi qidi va bola endi ovqatni yerda qolib ketgan qotgan nonni olib tez yeb olishni o'rgandi chunki ona o'sha paytda bolasi ko'ziga ko'rinmadi endi bu bolada motiv paydo bo'ldi o'zini o'zi eplash ehtiyojidan kelib chiqdi undan keyin mana shu motivni motiv asosida mana shu shaxsni установкаlari iqrorlari ishonchlari paydo bo'ldi iqror ishonch paydo bo'ldi ya'ni nimaga ishonadi ya'na ishonadiki o'zi qolib ketgan non bo'lsa ham qorn to'g'izib olishi kerak yoki ishonadiki onasi aytdiki hali qorni ochmasdan ovqat yeb olishing kerak ovqat yemasang kasal bo'lasan dedi endi unda ishonchi paydo bo'ldi ona ovqat beradi ovqat bermasa u kasal bo'lib qoladi ishonchlari iqrorlari paydo bo'ldi endi shuning olsa asosida mana shu motiv undan keyin b qandaydir bir e, e, takrorlanaverdi hayot takrorlanaverdi o'sha motivlarda qandaydir bir shablonlar paydo bo'ldi bu shablonlarni otini qadriyatlar qadriyatlar paydo bo'ldi qadriyatlar paydo bo'ldi mana shu qadriyatlar asosida uni xarakteri ham shakllandi ki. va endi uni hayotda sotsial rol paydo bo'ldi sotsial rol sotsial ijtimoiy rol paydo bo'ldi men farzandman qanday farzandman farzand sifatida nima qilaman nima menga qadrli degan bir rol paydo bo'ldi insonni shaxsiyati insonni shaxsiyati motivlardan kelib chiqqan mativ ehtiyojlardan bolalikdagi tarbiyada nimalarga qoniqmagan bo'lsa o'shani qoniqtirish uchun unda qandaydir bir mana shu yetishmagan narsani qondirish uchun mana shunaqa shablonga kirdim bu manga qadrli bo'ldi shu asosda man endi mana bu moshinamni mana bu joyga yetkazaman degan ijtimoiy roli qayerga borishim kerak qanday narsaga erishishim kerak degan ijtimoiy rol paydo qildiki u o'ziga birinchi aytaylik maskani maskani ya'ni kiyimni o'sha jamiyatga kiyib chiqishi kerak bo'lgan o'zini kiyimini yoki finansist sifatida ya'ni qadriyati mana bulardan kelib chiqib ijtimoiy roli pulni imkoniyatni oldiga qo'yadigan ma'rifatni odamlarga o'qituvchilikni hl pulni ham o'ylamaydigan yoki odamlarga shifo beradigan yoki odamlarni haq huquqini himoya qiladigan advokat prokuratura xodimi sifatida o'zini as, boshqalarni asrovchi sifatida ko'rdi yoki aytaylik o'sha inson dunyoga yangilik yaratuvchi sifatida ko'rdi endi bu inson o'zini qadriga qadriyatiga tara tomon yuradi qaysi xarakterologik xususiyati bilan kimdir qayerqa borishini bilmay adashib o'zi esdan chiqib qoladi qadriyati mana shu qadriyati o'ziga bog'liq bo'lmagan holdagi qadriyatlar bo'lishi mumkin kimnidir qutqarish oilani qutqarish qadriyati yaqinlarni rahim qilish qobiliyati sifati qadriyati shakllangan yoki kimdir mana shu o'zini sifatlari o'zini xarakterologik xususiyatlari ichida hammasini birga olib borib ammo qadriyati o'zini hayotda yaxshi yashashini qoniqishini paydo qilishi mumkin shaxsiyatni bilish bizga nima beradi bu psixologlar uchun Ө, bir alohida darslar bu darslar onlayn rejimda yoki offlayn rejimda olib borishi mumkin buning uchun siz bizga murojaat qilib zemis ahmedovaga shogird tushishingiz mumkin bu shaxsiyat darsini ikkinchi uchinchi darslari ya'ni endi mana bu qadriyatlarni topishimiz shu bitta insonni qadrli, nima qadrliligini bilib olishimiz konsultatsiyada bizga nima uchun yordam beradi xarakterini <laughs> o'zgartirishimiz uchun insonni qadriyatlarini bilishimiz nimaga yordam beradi insonni shablonlari yoki bolalikdagi motivlarga ega bo'lgan motivlarga sabab bo'lgan travmalari bilishimiz shu motivlar bilan ishlashimiz nimaga olib keladi masalan siz aytaylik bir oilada er xotinni urushtirib qo'ymoqchisiz masalan bu eksperiment nima qilishingiz kerak uni qadriyatiga ta'sir qilishingiz kerak sani avloding ota oning menga mos emas Juda ham yomon odamlar Ding, uni qadriyatiga tegdingiz shaxsiyatiga tegdingiz Ush bo'ldi bo'ldi mi? tushundinglarmi yoki qadriyatini ulug'lab berdingiz qadriyatini qadrlab berdingiz do'stlashdingiz yoki sizni sevib qoldi bo'ldi oson b qadriyatni bilish insonni shaxsini tushunib olish qayerga ketyapti qaysi qadriyatga qaysi xarakterlogik xususiyatlar bilan ketyapti bilish albatta sizni hayotda juft tanlashingizga hamkor tanlashingizga aytaylik ishxonada xodim tanlashingizga xodim nima uchun o'g'irlik qildi yoki qaysi qadriyati borligi uchun sizga vafodor bo'ldi degan tushunchalarni tushunish uchun mana shu mavzuni 2-3 darslarini bizdan o'rgansangiz bo'ladi qanaqa savollaringiz bor shaxs tushunchasini men o'n foizini mana shu leksiyada sizga tushuntirib berdim o'n foiz endi buni biz juft e, tanlashda qanday shaxsiyat ekanligini ishlatamiz e, ishxonalarda qadriyat tizimiga qadriyat tizimiga ishxonani ro ro rolini ham kirgizib e, motivlariga boylana olishda işte, e, qanday ishlatsak bo'ladi qanday ishlatsak bo'ladi e, farzandimizni yaxshi tarbiya olishida uni motivlari qadriyatlarini shakl bolani qadriyatlarini shakllantirishda mas'uliyatini irodaviyligini shakllasa shakllantirishda qanday ishlatsak bo'ladi bu juda katta bilim asosiy bilim bizga murojaat qiling zevinsa ahmedovani shaxs va shaxsiyat leksiyasini ikkinchi uchinchi boblarini o'rganishingiz mumkin konsultatsiyada mana shu e, temani e, qanday ishlatamiz qaysi metodlarda e, aytaylik qadriyatni e, tizimidan foydalanib insonni e, muammolarini yechishga xarakterini o'zgartirishga e, depressiyami yoki u e, oiladagi munosabatlardagi tushunmovchilikmi qanaqa ishlata olsak bo'ladi shu bilimlarni o'rgataman shogird bo'ling yoqsa bu dars yoqqan bo'lsa albatta komentlarda yoziboing